Nexus Gentra Cobalt haydaydigan akalarimiz uchun foydali video bo'ladi. Bu video saran qo'yinglar, ertaga kunda o'zlaringiz moshlaringa shu narsa tushib qoladigan bo'lsa, o'zlaringiz to'g'rilab olasizlar. Qaranglar, bu moshinni o'limizga olib kelishdi, zavod qilib uchiradigan paytiga qaltirab o'chibdi. Lekin moshinda galovka qilib chiqilgan, lekin ozroq bo'lsa ham deta narsa bor. Buni sababini aniqlash uchun o'limizga olib kelishganda buni tashxisini qo'yib berganmiz. Ну, отсюда вот здесь пуяма, забабы, а когда мы узлары на запчасти джунат кандис, что отсюда вот это, альмастер вашкири булали. Бу, я не, бахта, я галу кое-где газы, коллектор гетч харвару, че, дачи, вазифа фаджарады. Куна, слоем пайтиге, и кто мангем, хава утмашкири хуллас, хава утептум, шлемедиген була. Shu narsani almashtirasizlar, men aytadigan kasallik yo'qlar. Ya'ni qaltirash, ki mashinani o'chirganlaringda qaltirab o'chish holatlari shu narsalarni barchasi yo'qoladi. Videoni sahnani qo'yib tanishlarga jo'natib qo'ysalaring, inshaalloh manfaatli bo'ladi.